Mana nasibimizda 5-chi tovoq polvonlar. Qashqadaryodan polvonlamiz, endi Navoiydan polvonlamiz. Davrada yaxshi Qashqadaryodan Jalol Polvon, bu ham bilaman yoshligidan Angliyada o'tkazilgan yoshlar o'rtasidagi jahon chempioni Qashqadaryo viloyatidan bitta olqishlar qo'yinglar, duo qilinglar, omad dar bersin. Allohu akbar. Navbahorda ikkita g'alaba yetkazdi. Ilishkari, Tovoq Polvon hozirda. Durang tusak zot qoladi. 500 mingni 500 ming o'ldirib olasan. Bugungi kurashda tashkil qilganlarga, o'zlarini vaqtlarini ajratib tashrif buyurganlarga mingdan-ming rahmat. Bugungi to'ychilar nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hali kurashimizni davom ettiramiz, sog' bo'ling. Marhamat. 4-chi tovoq polvonlar. Navbahor, qani, bo'ldimi? Kel, raqibing. Qashqadaryoga borgan paytda yakkada jarohatmi? Mana shu yerga. Bo'ldi. Navbahor polvon, javob bergan tek yordam beringiz. Ishkari, bir soat kurashsang, yurak ekanni o'ldirma, 20 metrga ajratib tashlayman, tamam. Beshinchi tovoqdagilar olishyapti. Shahzod bilan Shahzod mana bu yerga. Buni arang ochaveringmi? Navoiy viloyati polvonlariga, Elbek polvon, hozir mana bizga xodimlar kelib bir taklif berdi, Navoiy viloyati polvonlariga o'tkazib qo'yamiz. Elbek polvon. Ana shu yerda Rahmatullaga, Mamadalaga, ana shu yerda bitta Navoiy polvonlariga deymiz, Elbek polvon chaqiring. Ichidan ikkita zo'rini ayiring. Zo'riga Navoiy viloyati uchun polvonlarga qo'yamiz. Rahmatullaga, mana shu yerda bilinglar. Ikkita zo'riga qo'yamiz mana shu yerda. Bitta ho'kiz qo'yamiz yana. Kurashamiz.
katta. Ebbe da Kurash falling up and the big sticks the week. Big sticks the week. Navoiy, Kurashi. Why a foul in a good one? Each two I don't want to make you. Which Beş kul koyarsınız, beş kul koyarsınız. Hey, iş tuvası, iki saat daha hazırlık koyarken çünkü beş kulden ki duran klas bunlar hem mazurunu boşkan olmak olur koyar. Ne kere yapar? Yaşı da Kurash koyarsın. Davay, Kurash. Hürmetli Kurash muhlisleri, azı bana bizlere kadırdanımız Utkir Canak'a taşırıp buyurdu. Hoş geldiniz Utkir'e, Navoiy'e. Benim mehmanımız bulasın, konuşuyor. 13 oktyabr Buxoro viloyati Vobkent tumanida, Buxoro viloyati Chondor tumanida markaziy o'yingohida katta kurash bor, hurmatli palovon yigitlar, sovrinlari 52 ta sarka yechki, 30 ta qo'chqor, 10 ta ot, 10 ta tuya. Alloh shukrlarga yetkazish to'yiga borib bizdan xizmat qilaylik. Boshlanadigan to'ylar zo'r bo'lsin, to'yga borish tartibi taqassar seringlar, sizlarga rahmat. Suat berdi. Tuyga boramiz dars qizlar. Nima bo'yapti? Ha. G'olibni Damizoning olyukardi. 100 ming so'm qasdan bering mana bu finalga yo'ldan qolganiga. Nima bo'ldi sizlarga? Bo'lsa bir qo'yib bekoy. Ha. Nima bo'ldi? Bugün kuruldu mu der bir yapı? Kuruldu mu? Cansur Çağla Dikoy Tayyarlar. Tamam, o var İngiliz. Tayyarlar ile. Dördüncü Tovoq balonları geri ile. Dördüncü Tovoq geri ile orta gel. Bu bir can gerek. Dördüncü Tovoq araşmadım ha. Samarqandlik ha. Bo'lganga metro oldik. Ey omadlarni bersin polvonlar, to'yga yetkazsin. Qaraylar, yana bir to'y xabar. To'y Samarqand viloyati Pastirg'on tumani Chandir mahallasida katta kurash. 10 ta toy, 10 ta o'kiz, 30 ta qo'chqor, 30 ta sarka va mashinalari bor hamda borgan shofyorlarga ham, polvonlarga ham hamma sharoitni yaratib beriladi. Omad bersin. Ana shu to'ylarga borishlikni Alloh nasib etsin. Rahmat to'ychilarga. Kuchvor bersin. Formalar yaktag almashtiringlar, yaktag almashtiringlar. Yaktag almashtiring. Bu yerga men o'zim aralashmas uchun o'zaro o'rtaqiz, o'zaro. Haydatsam bo'layapti ana. Ko'rotirdan o'zi kurashdi. Omadini bersin. Navbahor parvonlari tayyorlar. Mana!
Akeme. Ake sizi sökmüyor mu? Akeme sizi hürmet Bularni ham bitta to'y hali lekin. Aslar aka. Endi buni yaqlamiz. Bering sovrin, ha. Mana palvonni zotib berildi. Aslar aka, tabrik, aslar. Ha. Ha, bir qarsak bo'lsin. Omad bersin. Kurash qolimdan bitirasiz. Kurashinglar. 3-chi tovoq palvonlari davraga keling.